Ye. Qalaysiz? Yaxshimisan? Yaxshi keldingizmi? E, mashinani nimaga bu yerga qo'yding? Naryot ola. Ana u, anu yerda ham joy bor-da. Lekin shu yoqqa qo'yganim ma'qul edi. Bilasiz-u, haligi yurgim kelmaydi. Shunga shu yoqqa keldim. E, bo'ldi, uni-buni qo'y. Mana buni qara. Ha, zo'rlardanmi? E, hammasi zo'r. Zo'ridan oldim. Ha, hammasi zo'r. Ha, yaxshi. Mazza qilar ekanmiz. Xavotir olma, uyaltirmaydi. Muslim? E, kim bu? Muslim. Aka, siz kiravering. Sheriy qidirib yuruvding. Mana sheriy. Sheriyni zo'r esladingizmi, esladingizmi? Shu bo'lami? Qalaysan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysan? Men sizga aytdim-ku, men sizga aytdim, mana men topaman. Mana sherigini zo'ri. Mana shu bola bo'ladi. Mana shu bola ko'taradi. Ha, kech bo'lganda. Nima qilib yuribsan? Masjidga. Qorong'ida masjidda nima bor? Juma namoz abid paytida bo'lar shekilli. Iftor namozi. Jamoa bilan o'qishga odatlanganman. Besh mahal masjid o'qiyapsanmi? Shunga harakat qilyapman. Gap yo, gap yo. Namozxon. Na. Yangilik, o'zgarishlar katta, o'zgarishlar. Sizlar o'zgarmayapsizlar. Hali ham o'sha. Biz o'zgarmaymiz. O'zgarmaymiz. Biz doim bir xil turamiz. Puli borga ham, puli yo'qqa ham bir xil. Bir xil. Bizni hech kim ko'rmagan o'zgarganimiz. Ha, nima kulyapsan? Ustimizdan kulyapsanmi? Yo'q. Bo'lmasam nimaga tirjiyapsan? Aqllida bu. Bu bular boru o'zini hammadan aqlliman deb o'ylaydi. O'zi biz buni ustidan kulishimiz kerak. Buni qara, ustimizdan kulyapti. Bizdan ayrilib qolgan bu. Bizdan kechgan, to'g'rimi? Mayli. Endi insof bergan ekan, Allohga shukr qilaman. Agar sizlar bilan yurganimda hali ham biz bilan yurgan kim bo'lmaydi? Biz bilan yurgan kim kam bo'pti? Yo. Kam bo'lmaydi. Ko'payadi. Gunohlari ham ko'payadi. Yaxshi ham shu 3-4 yil oldin sizlarning davralaringdan chiqib, to'g'ri yo'lga kirgan ekanman. Har bir inson qilingan gunohlari va qilinmagan ibodatlari uchun tavba qilish kerak. Hozir vaqt borida sizlar ham to'g'ri yo'lni tanlasangiz yaxshi bo'lardi. Hey, nimalar deyapsan? Xo'p deying. Xo'p. Ya nimaga xo'p deyman? Bizga aql o'rgatyapti. Kichkinagina bo'lib turib, bizga aql o'rgatadi. Yo'q, men aql o'rgatayotganim yo'q. Aliyor, sen nima qilyapsan o'zi bu yerda? Xo'p. Bu masjid hududi bo'lsa, masjidning oldida shirakaysan. Yana qo'lingda ham bor. Bizni boru, zo'r rejamiz bor. Meni gapim bor. Hozir kirib chiqasan, bizni kutamiz. Ya, foydasi yo'q, qo'y. Ketamiz. Ertalabgacha. Bormaydi, foydasi yo'q. Ya, boradi. Men aytsam bo'ladi. Ancha o'zgargan. Foydasi yo'q, gapirma. Ancha o'zgargan. Yursang, mana ertalabgacha tog'da maza qilib dam olib kelamiz. Nima deding? Aliyor. Uyalmaysanmi? Sen uyda otang, onang kutadi har kuni. Siz esa kenayim kutadi. Ular xavotir oladi. Hozir toqqa borib nima qilasizlar? Ay, shu ishrat. Zino, maishat. O'sha holda omonatingni topshirsang nima bo'ladi? Ha? Botir aka. Kim qachon o'lishini bilmaydi. O'sha zino ustida bu dunyoni tark etsang nima bo'ladi? Bundan ko'ra hozir yoshsan. Vaqting bor. Ibodatingni qil, tobangni qil. Sani yoningda sani boyliging uchun qarsak chaladiganlardan uzoqroq bo'l. Menga qara ukam, nasihating tugadimi? Bo'ldimi? Gapir bo'ldingmi? Tugadimi? Bor, ibodatingga boraver. Shoshmang. Bizlar bilan ishing bo'lmasin. Shoshma. Tushundingmi? Shoshma. Aqling kirganda menga qo'ng'iroq qilasan, tushundingmi? Topasan meni. Foydasi yo'q. Aliyor. Aksincha. O'zing aqling kirib Alloh insof bergan kuni biz safimizga qo'shlarsan. Shu masjid ichiga kirib namoz o'qish sizlarga ham nasib etsin. Bo'ldimi? Gapir bo'ldingmi? Zo'r gapirding. Zo'r. Gap bo'lish mumkin emas. Alloh insof bersin. Omadingiz bersin. Sog' bo'linglar. Xo'p, mayli. Boraqa. Gapirsa gapiraveradi-da. Ha, gapiraveradi. Menga shama qildimi?
Yo, menga sham aqildi shekilli, bu g'ozi gapirdi. Gapiraveradi, bo'ldi, ko'yning oma, o'rta. Kelishdik, bo'ldi dugonajon. Xo'p, xo'p, ko'rishamiz, albatta ko'rishamiz. Kelin. Hay kelin. Voy voy, bu kelin qatta nima ishlar qilyapti ekan, ha? Bir uyga kirsa chiqqisi kelmaydi bu kelinni, ya. Hay kelin. Hay kelin dedim. Voy voy, kelin poshsha. Uf, yana xonasiga kirmagan shekilli, ha? Tarbiya olgan bilmayman. Onasi uydan chiqmagin deganmi, qulog'iga quyib ketganmi bu kelinni, a? Bitta xizmatkor olib kelsam, xizmatkorim hamma ishimni bitirar edi. Kelin! Uf! Endi bu uyga kirvasa faqat namoz o'qiydi. 50 marta namoz o'qiydimi? Bitta kirding, bitta o'qiding bo'ldi-da. O'rgildim san namozxondan. Qani oldik. Mana shuni olishdan oldin chiroyli bitta gap gapirib oldi. Eshitdingmi chiqani? Bilasan-u, chiroyli gaplarni hozirgi kunda faqat men gapiraman. Eng zo'r gaplarni bu shaharda men gapiraman. Mendan zo'r gapirayotgani yo'q hozir. Bilasanmi? Ha, yaxshi. Bilmaganlarga yetkazib qo'ygan. Sen nomeradingsan o'zi, nomerading bo'lib ketding. Hey. Manju. Nomerading deganinga. İnternette tarqaladigan ajoyib gap bo'ldi-da. Zo'r gap bo'ldi. Nomerading deganlaring bor u shaharda. Bular ham meni oldimda yo'q bo'lib qoldi hozir. Bilasanmi shuni? Hozir ular ham hammasi meni nomerading deyishyapti. Bilaman. Toppa-to'g'ri. Anu mahallendagi qorovul bordi-yu. Ali aka. Adashim. Ana shu o'lib qopti-yu adashing. Yo'g'i. Bor deymi? U ham selaga o'xshardi. İçerdi, yotardi, içerdi, yotardi. Shu odamga atab bir og'iz gap gapiraylik. Maza qilib ichamiz. Qani eshitaylik-chi. Sen tug'ilding. Xursand bo'ldi mahalladagilar. Sen katta bo'lding, sunnat to'yi qildi mahalladagilar. Sen yana katta bo'lsang, uylantirdim mahalladagilar. Sen sen xafa bo'lsang, xafa bo'ldim mahalladagilar. Ana. Sen xursand bo'lsang, xursand bo'ldi mahalladagilar. Sen o'lding, oborib ko'mdi mahalladagilar. Ana. Ey. Nima qilarding tug'ilib, o'lib mahalladagilarni ovora qilib. Oldik. Gap yozar. Gap. Eshitdingmi? Zor chiqdi. Yozib olgan. Yozib olgan bu gaplarni. Oldik. Oldik. Nomerdiva keldi. Ajoyib gap bo'ldi. Ye. Abu tayyor bo'lib qopti alik. Nima bo'ldi? Bizni bolani boru, bizdan boshqa odam tayyor qila olmaydi. Ana. Ol, mana undan ulon ol. Kuymasing bo'lardi, og'ayna. Bu ichkili emas, bu dori. Dori bu. Dori. Dori. Bu, dori. Hali men ichkili degandim.
İçkilik, içkilik arada bo'ladi. Bu ichadigan ahvolda emas-ku, Alek bu. Bu tortib olgan-u bu, qara. Tortib oldi-ku bu, ey. Nimani tortib olding? Bizning bolalarni o'zi faqat hammasi tortib oladi-da, nonini bermaydi bular. Erkak kishi tortib oladigan bo'lish kerak. Haqqini beradigan bo'lish kerak emas-da. Mana bu ana uni ich. Arodan bersang-chi. Mana ol. Qara, mana uni beradigan, mana bu dv. Ana uni qara, tozaligini qara. Qani ol, o'rta. Yo, yo, yo. Ey, u. U. Meni bilasan xarakterimni. Qaytarma qo'llarini. Ey. O'zing ketasan bo'lmasan, bu ketmasa. Yo ketgin, yo u ketsin. Bu organizm charchab ketdi bundan, undan, undan. Organizm hech qachon mana bundan, keyin ana undan charchamaydi. Ol. Qaytanga organizm zaryad oladi bundan. Yo, mehri. Chesami yo'mi? Yo'q. Yo ichasan yo kaltak yisan. Qo'y majburlama. Oldidim men senga. Bu o'zi. Ey. Bir ahvolda bo'lib turibdi-yu. Olib chiqib tashlay bo'lmasam. Tushundingizmi? O'tirmasin bu yoqda. Nima bunaqa gapiryapsan? Bugun ichmasam ertaga ichaman. Hozir ichasan. Erkak kishi ichadi, tushundingmi? Erkak kishi har kun ichadi. İçmesem hozir erkak bo'lmay qolaman shunda. Ha. Erkak bo'lmaysan. Top patora. İçesanmi? O'zingga o'xshagan, tushundingmi? Ey, menga qara, ichasanmi o'zi? İç olasanmi? İçadi. Ha? İçaman. İç olasanmi? Meni gapim hech kim ikki qilmagan. İç. Shuni ichmasam erkak emasman? Ha, erkak emassan. Erkak emassan, iç. Ana. İç. Meni gapimmi? Ey, eshit. Meni. Erkak. Meni gapimni hech qachon qaytib ikkita qilganingni ko'rmay, tushundingmi? İnternette anı koyneylege buyurtma verdiyimi? Ha, hazır kılama. Dadası? Dugonam bilan gaplashuvdim. Bir damogani chiqaylik, chiqaylik deb o'zi ketvaribdi. Hoy. Issiq o'lkalar qolib, Fransiyaga borib olibdi. Voy, u yerlar sovuqmish, yomg'ir. Battar bo'l dedim. Dadasi? Hoy, sizga gapiryapman, eshityapsizmi? Telefoningizdan ortmaysiz, ha? Tavba qildim. Hey, shu qo'shnimizga ham tushunmayman-da. Mana uni qara. Qarzini narvon qilsa, osmonga yetadi. Yana hajga borib opti. Mana buni qara, rasmini qo'yganini qara. Voy bo, Makkalada yurishini qarang. Qarang, kiyim olgan kiyimlarini qarang. Oppo kiyimli kiyibdi. Bu narsalar maqtanish uchun-da. Bu dadasi. O'g'lingizam restoran ochibdi. Ha, bunday yuvilgan demaysiz. Ana, assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum aka. Erkatoying keldi. Va alaykum assalom. Bu erkatoy emas, takasaltang bu. Keldingizmi? Ana, basharasiga qara, yana ichibdi. Ha, endi men ichib restoranda dadasi. Ha, o'sha restoranga borgiz kelyaptimi? Yo, demasdim, borib kelar edim. Boshqa sega, ona bola borib kelardik ikkalamiz. Mayli. U yerda ovqatlanmaydi. Voy, a nima qiladi u yerda? Hamelani o'zim ovqatlantiraman. Tirchanlab olib, rasmga tushadi ular. Ha, biz ham raqsga tushamiz, ona bola nima bo'pti?
Zarabej muzikalarga, diskotekalarga tushib beramiz. Nima deding qizim? Ha, yo'q. Dada, qatta pul bo'lsa o'shani qilish kerak edi. Dadasi choydan ichay. Ey, pulni qayerdaligini sen menga o'rgatyapsanmi? Yuribsan-da, o'g'lim. To'g'risini aytdim-da, dada, siz davrlaringiz o'tib ketdi. Ko'rdingmi? Ha, endi biz o'g'limiz-da. Nimasi yomon? Oyi, men sizni o'zim zo'r qilib mehmon qilaman. Mazza qilib viski ichamiz. O'ynanib ketyapman o'zim erkak toyimdan. Dadang tushunmaydi, faqat sen tushunasan, bolam. Men nima xohlayotganimni. Mana uni qara. Tugamaydi rasmlar. Voy bo, necha kun bo'lgan u yerda? Tag'in u Namozxon. Bir dumaloq otib Namozxon bo'lib olgan. Oson ekanda. Endi hozir menimcha bu narsa moda bo'ldi shekilli-da. Endi Namozxonman deb maqtanyapti bu. Maqtanishi bo'pliydi-da, dadasi rasmlarini qarayman buni. Mana qara. Oyi. Voy voy. Dugonalarim o'rangan ekan. Men ham boshlasam degandim. Nima deysiz? Voy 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 voy. Endi bitta siz qoluvdingiz namoz o'qimagan. Nimasi yomon, oyi? Yosh qiz bolaga namozni kim qo'yibdi, qizim? Nima qipti, dada? Mana ko'r. Hey. Bir gapni gapirganda o'ylab gapirgan, xo'pmi? Mana u namozxonni bir o'zi ham yetadi bizga. O'ransam nima qipti? Nimasi yomon? Ey, menga qaragin. Menga qara. Bo'ladigan ish qil. Undan ko'ra do'kon po'kon ochsang bo'lmaydimi? Qayoqdagi gaplarni gapirmasdan es yo'q qiz. Qarang, qarang, mana buni qarang. Ko'pchilik o'zini aqlli ko'rsataman deb shunaqa yuziga maska taqib olgan. Odamni mana bu yeri toza bo'lish kerak namoz o'qigandan keyin. Ey, buni miyasini mana bu buzgan. Nega unaqa deysiz? U mumkin emas, bu mumkin emas deb qolasan namoz o'qiganingdan keyin. Hech qanaqa ish qila olmaysan. Undan ko'ra hozir Rossiyadan, Yevropadan zo'r-zo'r pivolar chiqqan. Nima? Shunaqa sotadigan bitta chiroyli stilni magazincha ochib olsang, kuniga 200 dollaring bor. Yurmaysan mana bunaqa, aka 500 berib, 300 berib turing. Dada, gapirsangchi. Bu tengi qizlar ko'chada nimalar qilyapti? Buningiz yuribdi. Gap sotib, yo'q-yo'q qilib. Hey bolam, ha bu unaqa ishlarni evla olmaydi. Avval eriga tegsin. Ana erinikiga borgandan keyin piva do'konmi, vino vodka ochadimi, xohlaganini o'sha yerda qiladi. Men shunda yo'g'a xomiy bo'lamanmi? Nima qipti? Hamma shuna qiladi, bitta siz emas. Yaxshi-ku? Sen boru, men qara. Mana buni miyasini aynitmagin, tushundingmi? Bu biznes qilish kerak, ko'tarilish kerak. Tushundingmi? Ro'molga kirgandan keyin odamni miyasi aynimaslik kerak. Men shaharda bitta qilib haligi dadam yaxshi ko'radigan viskilarni terib qo'yib, nomer 1 viski magazin ochmoqchiman. Haytgancha, bularni miyalar emas, sizni miyangiz aynib qopti akacha. Hoy, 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 akinga nimalar deyapsan? Ne qara, bo'ldi endi. Bor kirib yot. Sen mana bu bilan kamroq gaplashing, tushundingmi? O'shanda o'zingga kelib olasan. Men ketdim. Oyjon. Baribir ichlari yashimasdi. Shu ishni tashlasa bo'ladi. Er amri vojib deyiladi. Erkak kishi uyda xo'jayinchilik qilganda baraka bo'ladi. Mana, dadajoningiz. Uyda nima desalar, men xo'p bo'ladi deyman. Aqllilik qilmayman. Nimaga siz aqllilik qilasiz? Eringizga. Xo'p, kechiring. Boring qarang eringizga. Kiyimlarini almashtirib choyga chiqsin tez. Imirsilamasdan. Xo'p bo'ladi. Biz ham axir yosh bo'lganmiz, ey. Avvallari qanaqa edi, ha? Hey.
Har bitta aytilgan so'z uchun nuqta bergulgacha javob berardik. Xurmachamizga siqqanicha ichardik. Voy dadasi, sizni xurmachingiz ham kattaginada. Bir boshlasangiz bormi? To'xtamaysiz-da dadasi. Mana qari. Voy qari. Joynamoz sotar ekan, voy voy. Endi internetda joynamoz ham sotishar ekan. Qarang dadasi. Bo'ldi. Qo'y ularni. Endi joynamoz qoluvdi internetda sotilmagan. Bo'lar bo'lmas narsa, nima keragi bor internetga chiqarib? Internetda odamni bahridirini ochadigan narsalar bo'lish kerak. To'g'ri aytasiz. To'xting. To'xting dadasi. Nima? Men sizga damlamali choy damlamoqchi edim. Hozir uxlab qolsangiz boshingiz og'riydi uyg'onganingizdan keyin. Men qara, qayerdan bilasan? Ko'p suvchimisan, tabibmisan? Yo, endi ichganingizdan keyin har safar shunaqa bo'lasiz-u, shunga damlab kelingmi choy damlamani. Kerak emas menga damlama. Tushundingmi? Sen menga hadeb aql o'rgatmagin. O'zi oxirgi paytda umuman gaplaring ham, o'zing ham yoqmayapsan, tushundingmi? Nimaga unaqa deysiz dadasi? Ichib kelmang deyman-da. Men senga aql o'rgatma dedim, tushundingmi? Sen menga aql o'rgatyapsan, singlimni yo'ldan ozdiryapsan. Tushunmadim. Singlimni nimaga aytyapsan? Ha? Men nima qildim? Men qara, nimaga u birdan o'zini o'zi namoz o'qiyman deb qoldi bo'lmasam, ha? Menga havas qilgandirlar. Sengami? Seni nima menga havas qiladi? Turishingni qara. Senga hech kim havas qilmaydi bu dunyoda. Men singlimni o'zim tarbiyalayman. Nimasi yomon dadasi? Haqqingizga duo qilsa ishlaringiz omadini beradi. Og'aylarim, do'stlarim, yur, maza qilib ichamiz deysa, maza qilamiz, ichamiz. Zo'r bo'lib ketaveradi. İçkili harom ku dadasi, shaytoni suv bo'lsa. Bir kun ichilgan uyga 40 kun farishtalar kirmaydi deyishadi. Nima seni haydab yorsam qutulamanmi shu uydan? A? Shuni xohlayapsanmi? Tinchgina o'zim uyimga kirib uxlasam maylimi? Senga nima yoqmaydi yana, tushunmayapman. Ruxsat berdimmi namoz o'qishga? Nima haddini oshyapsan? Nima sen meni haromxo'rga chiqarib qo'yapsanmi? Agar bilsang. Eplagan ichadi. Erkak ichadi. Qo'lida puli bor odam ichadi. Men o'zimni pulimga ichyapman, tushundingmi? Yo, nima seni dadangning puliga ichyapmanmi? Senga o'xshab uyda namoz o'qib o'tirganimda ishlarim bunaqa zo'r bo'lmagan bo'lardi. Ish qilib qo'ydimmi? Maza qilib bayram ham qilaman. Maza qilib ichaman. Oxirgi paytda ko'p gapiryapsan. Bir tepaman, darvozadan chiqib, bolalaring bilan birga yo'q bo'lasan. Tushundingmi, ko'p gapirma. Men tinch qo'y iltimos. Tushundingmi, qaytib eshitmay bu gaplaringni. Gapir. Anjimib qolding. Ha, jonim, mendan xafamisan? Xafa bo'ldim. Gapirsam-chi, gap ko'p. Har doim shu ahvol. Telefon qilaman, ololmaysiz. Telefon qilaman, ichib olgan bo'lasiz. Nima bu ahvol? Menga e'tibor kerak, tushunyapsizmi? Har kuni shu ahvol.
Xotiningizdan ham ajrashgisi kelmayapti. Bir yil bo'ldi shu va'da berayotganingizga. Men nima qilishim kerak? Bilsangiz agar unga o'ylanishingizdan oldin men bilan uchrashgansiz. 3 yil yashadik. Menga uylanish o'rniga unga uylandingiz. Nimadan men xursand bo'lishim kerak? To'g'rimi shu ishingiz? Ko'rding-ku, oyim nima dedilar u? Shunaqasilar-da, oila qo'ymaydi. Oyingiz aytgandan chiqolmaysiz. Kimga uylangin desa, o'shanga uylanasiz. O'zingizni fikringiz yo'q. Agar ayish-ishrat bo'lsa, urf-odatlarni o'ylamaysiz. Uylanishga keladigan bo'lsa, darrov oyim qo'ymadilar, dadam qo'ymadilar. Bahonalaringiz ko'payadi. Meni sevmaysiz. Shunchaki vaqtimni olyapsiz, bo'ldi. Menga e'tibor kerak, tushunyapsizmi? E'tibor. Qachon qo'ng'iroq qilsam, yo xotiningiz oldida bo'lasiz, telefoningiz olmaysiz, yoki olmasam, ichib olgan bo'lasiz. Men sizni qachon ko'rishim kerak? Albatta menga yoqmaydi. Men ham gapirsam maylimi? Yo'q, gapirmaysiz. Ey. E'tibor kerak deyapsan. Ey. Men qara. Sen o'zing meni yaxshi ko'rsiz bo'ldi. Men sizni yoningizda bo'laman. Uylansangiz uylanavering. Lekin men hech qayerga ketmayman deb yopishib olgansan. O'zingiz menga nima dedingiz? Hozir oyim uchun, adam uchun uylanaman, keyin ertaga ozgina vaqt o'tgandan keyin ajrashaman, sen bilan birga bo'lamiz degan siz emasmi? Siz shunaqa degansiz menga. Yoningdaman-u, nima qildingsan? Yoningdaman. Xohlagan paytingiz. Menga bu kam, men xohlamayman bunaqa yashashni. Har doim 24 soat xotiningiz bilan bo'lasiz. Bir haftada bir marta menga vaqt ajratasiz. Menga shu yoqadimi? Qachon oxirgi marta menga sovg'a bergansiz? Men hech narsa ko'rmayapman, gul ko'rmayapman, sovg'a ko'rmayapman. Nima kerak menga? E'tibor kerak, hamma narsa kerak. Senga nima kerakligini men bilaman. Mendan so'ra. Senga bitta narsa kerak. Hammasini bitta qilib bersam-chi? Sen ovozingni o'chirishni yaxshi bilaman. Hozir. Men ovozimni o'chirmoqchimisiz qani? Ha. Hozir o'chiraman. Ishonmaysanmi? Yo'q. Ishonmaysanmi? Meni ovozimni o'chiradigan faqatgina siz yoki ajrashishingiz yoki bundan ham katta narsa bo'ladi. Meni sevmaysiz. Hozir ko'rasan mana. Mana bu senga. Yangi mashina. Rostanam. Mashinani keltimi? Nexia 3. Nexia mı? Wow. Ne turibdi? Aniq shu mashinaniki. Ma'qulmi? Yarashibdimi? Zo'r. Haligi yuvib olasan o'zing. Tashqarida turgan ekan. Chang bosib. Yoqdimi? Biram baxtliman ey. Albatta yoqdi. Ha, bilaman u senga nima yoqishini. Boya jasayro tuding, gapir endi. Yuri aylantirib kelaman. Haydashni bilasanmi o'zi? Ha, albatta. Ana ishlar hal bo'ldimi? Ishlar yaxshi. Ana o'kinga bolalar bor-ku? Ha. Menga tish qayrab yurishibdi. O'sha ishdan keyin. Urmayman. Boshqa qilmayman, lekin boshqacha yo'l bilan bir amallab sharmanda qilaman deyapti.
Ayt, qo'ygin, qo'lingdan kelgan qilsin. Hali meni tavbamga tayantiradigan bu shaharda yo'q, tushundingmi? Ayt, qo'ygin. Ha, endi o'zingga ehtiyot bo'l deyapman-da. Bu obro'ni to'plash o'zi bo'lmadi, bilasan. Men qara. Biz ichimizda xoin yo'q, tushundingmi? Biz ichimizdan xoin chiqmasa, sen aytgan narsa bo'lmaydi. Xo'p, o'tiraman. To'ppa-to'g'ri. Bunaqa gapni yig'ishtiraylik. Hozir bitta zo'r gap aytaman. Nima gap aytasan? Qizlar to'g'risidami? Bilasan. Qizlar deysan-a? Yurishtirishingni qara, soqollaringni qara, bir chiroyli bola bo'lsang. Faqat shu mavzu sanda. Ko'rgan odam buni qoraka deb o'ylaydi. Ha, endi. Xullas. Bankga boradim, tog'am bankiga. Ey, bankni yig'ishtirgin, ishdan gapirgin. Bo'l. Miyam otilib ketyapti. Yo'q. Sen gapni oxirigacha eshitgin. Xo'p. Tog'ama bankiga bordim, pul so'rab. Aha. Borsam. Bitta shunaqa chiroyli qiz. O'a. O'quv markazi ochaman deb yugurib yurgan ekan. Bittik teshini bitqizib berdim. Endi tog'am xo'jayini u yoqda. Gapimiz o'tadi. Xullas, raqamini oldim. Bankni xo'jayini o'g'liman dedim. Bilasanmi? Eng qizig'i, ko'rinishidan aqlli qiz bo'lsa ham. Uylanaman desam, bir deganda ishondi. Obbo. Gap yo'q. Qo'ymaysan-da. Shunaqa sodda qiz ekan-da. Qoyilman lekin. Men u qiz chaqirib qo'yganman. Hozir bu yoqqa keladi. Sodda qiz bo'lsa bu yoqqa keladimi? Albatta, men oldimga kelayotgandir-da. Sen o'zing soddasan. Faqat qizlar o'zini sodda qilib ko'rsatadi. Men psixologman-u, bitta ko'rsam hozir analiz qilib beraman senga. Bir daqiqada. Adashyapsan, o'rto. Sen bitta ko'rgin. Shunaqangi yoqtirib qolasan. Bir deganda. Men o'zim ikki qilaman deb qolasan. Sen ilintirgan baliqni biz nima qilamiz, to'g'rimi? Uchta bo'lsa chaqirsang, maza qilib o'tirardik. To'g'rimi? Agar Ali yo'q desa, biz turibmiz. Ayo, men shu yerdaman-u. Senlarga nima? Begona bo'lmasin deyman-da. Ko'raylik qani bir maza qilib o'tiramiz. Hozir keladi. Xo'p. Mashinamga anu tabletkalardan tashab qo'yganman. Tabletka? Yaxshi. Sizlarga beraman. Sekin olib borib, chirib, uyog'ini o'zingizlar bilasizlar. Men qara, qiz bola bo'lsa yana tinchgina yurganimiz yaxshi. Uyog'idan xavotir olma. Lekin men tabletkasidan eplayman. Mani o'zi qilyapti. Alo? Alo? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men kelganman. Lekin ofisga o'xshaydi. Bay. Kafemi qanaqa? Yo, sher ofisim. Hozir chiqib o'zim kutib olaman, xo'p? Xo'p, mayli. Ha. Ey, ofisda chaqirdim. Gap yo'q. Bu san'ati bor, san'ati. Hozir olib kiraman, ko'rasanlar. Ha, bu ham bir iste'dodda. Bu kallasi yaxshi ishlaydi, to'g'rimi? Keling. Marhamat. Mana. Mana. Tanishinglar, bu qiz ismi Samira. Samira bular mani do'stlarim. Samira? Aka? Tushunmadim. Nima bo'ldi? Yur. Ay, qo'lim. Sen bilan keyin gaplashamiz. Chato bo'lding? Nima laq qo'ydim-a? Ahmoq, toy bola. Bilmasmiding singlisiligini? Ay, yo'q, qayoqdan bilaman-ey. Shuning uchun
har kimga ilakishish kerak emas. Tushundingmi, toy bola? Qarash kerak, surishtirish kerak. Kim bu? Kimni singlisi? Kimni qizi? Kimni opasi? Shuning uchun qadamingizni o'ylab bosing, toy bola. Yurdim men senga. Qo'lim og'riyapti, meska bosg'amasin, tushuntirib beraman. Aka. Bo'ldi, o'chir ovozingni. Aka dedim sizga, qo'yib yuboring qo'limni. Qo'lim og'riyapti. Qani ker. Ker. O'rganing yaxshi bu kuningdan. Hammani oldida meni sharmanda qilding-ku, undan ko'ra pichoq urganing yaxshi edi. Tushundingmi? Shu paytgacha qiz bola bo'lib, bir piyola choy damlamagansan menga. Undan ko'ra menga zahar bergin. Sen boru. Singil degan nomga arzimaysan, tushundingmi? Meski jindirib beraman. O'chir ovozingni. Butun shaharga kulgu bo'ldi. Tarixda bunaqa voqea bo'lmagan, tushundingmi? Hammasini bitta qilib alamini oldi shahardagi bolalar. Meni bu yerda aybim yo'q. Menga qara, hozir bo'g'ib o'ldirib qo'yaman, tushundingmi? Tushundingmi? Otam bilan onam eshitmaslaridan oldin borgin deb o'zingni o'ldirasanmi, nima qilsang ham, tushundingmi? Shahardan chiqib ket. Hech kim ko'rmasin seni. O'zingni opo qilib ko'rsatmagin. 15 soat internetda o'tirgandan ko'ra akangni shanini o'ylagin. Senga o'xshagan singillar akasini yerga uryapti. Klubda nima bor yoshgina qizga? Men bilmagandim klubligini. Menga qara. Kim bilan uchrashuvga borganingni bilasanmi? Sen men bilan uchrashuvga borgansan. Meni aldab chaqirgandir. Ishonmayman hech qaysi gapingga. Harakat ham qilmagan ishontirishga. O'zingni o'ldirib olsang ham men qayg'urmayman. O'lganing yaxshi bo'lgan edi. To'xting. Samira. Yaqinlashmang. Axir bu gunoh.
Menga hozir umuman farqi yo'q. O'z joniga qasd qilgan hech qachon jannatga kira olmaydi. Nima qilsa kiradi jannatga? A? Nima qilsam kiraman? Keling, unaqa qilmang. Qayerdan bilasiz kirish yoki kirmasligimni? Jon Silim tushing. Keling, o'tiring. Bu hayot bir imtihon. Hech qachon yaratgani omonatiga xiyonat qilmaslik kerak. Bu kunlar o'tib ketadi. Qachon o'tib ketadi? Jon Silim, sabrli bo'lishingiz kerak. Men kimga nima yomonlik qildim? Meni buni qaldashadi. Axir, akam aytdilar-ku, bu kuningda o'lganing yaxshi ekan deb. Akangiz aytadilar. Ular hali bilmaydilar-ku hidoyat nimaligini. Akangiz ham inshaalloh hidoyatga kiradilar. Alloh insof bersa, ular sizni albatta kechiradilar. Bu sinovlar hammasi o'tib ketadi. Faqatgina sabr qilib, Allohga iymon keltirsangiz bo'ldi siz. Allohim hech kimga ko'tara olmaydigan sinovni bermaydi. Sabr qilsangiz, hammasi yaxshi bo'ladi, jon sinim. Xafa bo'lmang. Siz demak shu darajada kuchli ekansizki, sizga shu sinovni bergan. Inshaalloh shu sinovdan o'tvasiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Hali baxtli kunlaringiz oldinda, jon sinim. Boshqa uni hech qilmang. Yaratganga xush kelmaydi bu. Allohchalan jazosini bermasa, biz nimaga uni xato deyishimiz kerak? Unday demang. Astag'firulloh deng. Hali ko'p narsani tushunmaysiz. Hali hammasi oldinda. Axir, men doim yo'q edi-ku. Menga o'rgatasiz. Qo'limdan kelganicha bor ilmimni o'rgataman sizga. Faqat bunaqa tushkunlikka tushmang. Bu ishni boshqa hech qachon qilmang. Menga ham hidoyat yo'lini o'rgatasiz. Ha, bo'lmasam-chi, bor ilmimni sizga o'rgataman. Bilganlarimni hammasini o'rgataman sizga, jon singlim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Shuni chiroyli qilib yuvib berasiz endi. Bo'ldi, gap yo'q. Faqat hozir namoz vaqti bo'lib qoladi. Shunda o'qib olay, keyin yuvaman. Bo'shashingiz bilan telefon qilsangiz olib ketaman aka. Rahmat. Bo'ldi, gap yo'q. O'zim qo'ng'iroq qilib olaman. Albatta, ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Men qara. Abi, mashinani yuvib bergin. Aka, hozir man navbati mi edi? Yo'qolgan bu yerdan. Ha, aka. Nima meni tanimayapsanmi? Bunaqa qilish yaxshi emas, aka. Qo'yavering, aka. Yo'qotmana buni. Mayli. Tez yuvib bergan. Aka, bo'ldi. Faqat namoz vaqti bo'lib qoldi. Biroz kutib turing, keyin yuvib beraman. Shundan namoz vaqti chiqay. Men senga buyruq beryapman. Mana buni yuvasan. Keyin o'qiysan namozingni, xo'pmi? Aka, 5 daqiqa kutib turing. Shunday o'qiyman, chiqaman, keyin yuvib beraman, aka. Men senga buyuryapman. Tushunyapsanmi? Aka, men uchun Allohning buyrug'i bandasining buyrug'idan muhimroq. Xolasiz shu. Kutib tursangiz yuvib beraman. Bo'lmasa o'zingiz bilasiz. Buni xo'jayini qatta ekan. Men seni hozir ko'rsataman senga.
Alo. Tug'ilgan kunda bugun. Qo'y o'sha ishlaringni. Nima qilasan? Hammani yig'dim bugunga. Restoranni yopdim. Faqat bugun meni mehmonlarim keladi. Tushundingmi? kutaman. Shaharda bor-u. Meni gapimni hech kim ikkita qilmagan hali. Hozir. Xo'p. O'tir, nima gap? Bugun tug'ilgan kun zo'r bo'lish kerak. Yorvorishimiz kerak. Butun shaharda shov-shuv bo'lish kerak. Gapir, nima gap? Alyor aka. Bugun 10-tacha odam keluvdi. Banket qilamiz deb. Omadinglarmi? Yo'q, omadik qaytib ketishdi. Yaxshi qipsizlar. Gap yo'q. Tug'ilgan kunimiz zo'r qilib bergin bugun, bilasan-ku. Mehmonlarni hammasini axranala o'sha yerdan qaytarsin. Xo'p. Faqat o'zimning mehmonlarim kelish kerak. Alyor aka. Ular nega qaytib ketishganini so'ramadingiz-ku? Endi bizda restoranda 80% odamga joy yo'q. Joy yo'qligi uchun qaytib ketishgan. To'g'rimi? To'g'rimi? 3-4 kun oldin ham shunga o'xshash voqea bo'lgandi. Ey, har qanaqa voqealarni o'ylamagin. Dushmanlarimiz ko'p shundoq. Yana kimdir nimadir deb ketdimi senga? Ha. O'sha banketga kelgan odamlar ham bu yerda ichkilik sotilar ekan, o'tirmaymiz deyshyapti. 3-4 kun oldin kelgan odamlar ham namozxon odamlar ekan. Adashibmiz, bu biz bob joy emas ekan deyshdi. To'g'ri aytibdi. Adashgan ular. Unaqalarga bizda joy yo'q. Zo'r restoranlarda zo'r ichkiliklar bo'ladi. Shundaymi? Balkim biz adashayotgandirmiz. Tuzilgan joyingga tupurmoqchimisan? Yo'q. Yo tug'ilgan kunimda ataylab o'ylab yuruvmiding shuni asabini buzaman deb. Necha marta majlis aytganman bu tema ko'tarilmasin deb. Yo'q, Alyor aka, uzr, lekin ichkilik sotmasdan ishlasak bo'lmaydimi? Obbo, ey. Men qara. Ey, mana buni olib chiqlashalaring mana bu yerdan. Men qara. Necha pul topasan kuniga? Ha? Necha pul topasan? Men qara. 300 ming. Ha, yaxshi. Bir oyda necha pul bo'ladi? 9 million bo'ladi. Undan tashqari yana kamiga shuncha topasan, to'g'rimi? Oylikdan boshqa daromadim yo'q. Qo'y senchi, sen meni yaxshi bilmaysan. Mana bu kameralar bor-u. Hammasida men seni tomosha qilib o'tiraman. Ishonasanmi shunga? Hozir ko'rsataman. Klientlar senga mijozlarimiz qanchadan qistirib ketayotganini. Ey. Bir oyda 9-10 million topayotganingga shukr qilmaysanmi? Spirtli ichimlik qo'yilmaydigan joyda ishlagan kelyaptimi? Men ishlagan joyimda ichkilik bo'lmasligini xohlayapman. Bo'lmasam bor, ko'cha nariyog'ida zo'r somsaxona bor. Maza qilib ishlagin, bir kunda 30 ming so'm beradi qo'lingga. Maza qilib yashaysan. Bir yildan keyin o'zing ham bilasan. Nega bunaqa kibrga berilgansiz? Odamlarni mensimaysiz. Chunki men shaharda eng zo'riman. Bilasanmi shuni? Zo'r bo'lgandan keyin zo'rga o'xshab yurish kerak. Qanaqa yurishim kerak? Senga o'xshashim kerakmi? Siz zo'r bo'lsangiz ham, bu birovlarni kamsiting degani emas-ku? Yegan noningga shukr qilmayapsan-u, bir kunda mana bu yerga 8-ta qiz ish so'rab keladi. Senga berayotgan pulimni yarmisiga ham ishlashga tayyor, tushundingmi? Borana. Yig'ishtirdi narsalaringni. Yo'qol. Kayfiyatim buzma, iltimos. Bor. Bor. Chaqiring bolani. Bitta narsani esingizdan chiqarmang. Zo'r faqat tepada bo'ladi. Hmm.
İçkili içilmeydi genç öde işleyemem diye bu hikaye bok kaptıyo. Gap yoluyken, bunaki gaplarını yazıp koysam bolarken, keyin ko'rsatardim o'ziga. 3-4 so'm pul topib, o'zimga sakraydigan bo'lib qoladi-da bular. Ko'chada qancha qizlar ish topolmay yuribdi. Tug'ilgan kunda Nasrinani buzdi-da. Men qaralaring. Kim yok muydu? Kayka yok kalmıştı bunlar. Sveta mı çırılmagan? Beni tuğulgan kurumge geçişti mi kim öyle? Ben özüm üyde ben. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Nimaga meni hamma tabrikladi, sen tabriklamayapsan? Nima bilan tabriklay? O, meni tug'ilgan kunim. Butun shahar tabrikladi. Hamma shahardagi qizlar atrofimda o'rab. Islomda tug'ilgan kun yo'q. Bir marta tug'ilamiz. Qachongacha menga nasihat qilmoqchisan? Ha? Men onamisan? Yo buvimisan? Ha? Mazza qilib yoshligimizda bir-birimiz uchun yashab xursand bo'lib yashasa nima qiladi? Nimaga jimsan? Sen meni onammisan? Yo xotinimmisan? Odamlar meni sovg'a bilan tabriklashdi. Nechta qiz eshigimi tagiga kelib tabriklayapti. Seni oldinga kelyapman. Ketganim yo'q birortasini uyiga. Rahmating shumi? Ana bolalar ketishdi, hammasi ikkita-ikkitadan qizlarni olib, bittasi Chimyonga, bittasi Toqqa, yana qayoqqa? Yana bittasi Oybi metroda 9-chi etajda yotibdi. Men esa mana oilam deganman, oilam deganman. Namoz o'qimasam ham mana bu yerim toza, tushundingmi? Yurak toza, yurak. Sen lekin o'tirib olib menga nasihat qilgin keladi. Yoqmayotgan bo'lsa ket. Ana eshik ochiq, o'zi ochiq turibdi. Ketishim mumkin. Nima kerak bo'lsa men berishim mumkin. Xohlagan narsangni beraman. Ana ket uyinga. Nima kerak, mashinami? Uy kerakmi senga? Pul kerakmi? 200 ming yetadimi? 300 mingmi? Senga nima kerakligini bilaman. Hozir. Hozir, hozir mana. Hozir. Mana. Munchog'i tushdi. Tasbih dedasi.
Bu yana nasihat qilasan mı? Men aqlsizman. Men senga. Yana shunaqa narsalar ichida. Bular meni namoz o'qimasligimni bilmaydi-da. Endi qo'lini qaytarmadik. Nima qilamiz? Bergan narsasini olamiz. Ular ham o'zicha o'zini aqlli insonman deydi. Siz ham namoz o'qisiz bo'lardi, balki bu sizga ishoradir. Axir bu farz-ku. Ishora degan? Men har xil ishoralarni bilaman. Hozir bitta ishora qilsam, shu yerdan uyinga uchasan. Ishonasanmi yoki ishonmaysanmi? Xolis, sen sinab ko'r. Nimaga gap qaytaryapsan? Kechiring dadasi. Ayyorligingni qara. Darrov kechirim so'raysan. Qara, qancha narsani senga ovora bo'lib ko'tarib kelib yuribman. Menga kerak emas sovg'alar. Hammasini berib yubordim bolalarga. Faqat sen uchun ko'tarib keldim. Oyim uchun, dadam uchun, bolalar uchun olib kelmadim mana. Ko'rsang bo'ladi. Bolalarim qani? Oyimnikida, oyim olib ketuvdilar bugun. Nima? Nima mana xabarim yo'q. O'zingni ham olib ketmabdi-da qo'shib. Nima oying o'zini bolasini olib ketmasdan meni bolam olib ketadi? Ha? Mana shu tug'ilgan kunimda atayin qilyapsan. Uyushtirgansan. Atayin qilgansan. Meni asabiylashtirish uchun, o'ldirish uchun. Sen bilan oying, ko'ying bitta odamsizlar. Xullas pichoq suyagini ham teshib o'tdi. Xullas bo'lari bo'ldi. Qani? Mana buni sog'indi. Sol. Ichidagi hamma narsa senga. Sol. Senga. Shit. Qani? Ket, bor. Men hech qayerga ketmayman dadasi. Er qayerda bo'lsa, xotin ham shu yerda bo'ladi. Ey, men senga hozir ko'rsatib qo'yaman ketishni. Qani bordi, tez ketsang ket. Bor. Oying bilan kitob o'qigin, mazza qilib yashagin. Sen o'zing xohlagan narsangni, aqlli gaplaringni gapirib, oying bilan ikkoving dardlashib yasha. Balki keyinroq o'zingga o'xshagan birortasini toparsan. Bollani ertingdan o'zim olib kelaman, sen bilan alishtirib kelaman. Yur, oyini bolasini olib boray. Yo'q, men ketmayman. O'zim bollarimni olib kelaman. Yur. Yo'q. Yur dedim. Men keta olmayman. Janjal xohlayapsanmi? Ha? Yur. Yur dedim. Yo'q, dada, qo'ying. Yur. Yur. Yo'q. Dada, iltimos. Qani yur. Bunday qilmang. Sen aqllilik qilasan. Qani yurchi. Qani bor. Dada, iltimos. Qani. Chiq. Men hech qayerga ketmayman. Bor. Yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Jonga tegib ketding xullas. Dadasi iltimos. Bunday qilma. Senga xotin kerak emas menga. Yo'qol, o'tirma bu yerda. Erga ketmayman. Ket dedimmi, ket. Tavba qildim. Yo'qol. Aybim nima? Har bir kunim uchun o'zingga hamdlar bo'lsin. Har bir bandangi insof berguvchi o'zing, iymon berguvchi o'zing, yo Rabbim. Meni ham Alloh rakamga insof bilan iymonni ham butun qil. Ichkilik balosidan, yomon ulfatlardan uzoq qil.
O'zing menga yordam ber Alloh. Bu ko'rgan kunlarimdan hech noshkurlik qilmayman. Faqat Alloh yorakam iymonga kelsalar bas. O'zing bir mo'jiza bergan Rabbim. Alloh yorakam haq yo'lida yursinlar. Mo'jizangni ko'rsat Alloh. Nimaga bopa? Yaxshiman, rahmat. O'zing yaxshimisan ukam? Xudoga shukr. Yaxshiman. Lekin siz yaxshiga o'xshamayapsiz. Ko'zingiz qizargan. Uyga yalang oyoq kirib kelyapsiz. Yo'lda ko'zimga bir nima kirib ketdi shekilli. O'sha ko'zga kirgan narsa oyoq kiyimingizni ham olib qo'ydimi? Yo'q. Sabr qosam to'ldi. Hozir boraman-da. Nima qilsam qilaman? Yo'q, kechon. İltimos, men uchun bormagan. Bir kun hidoyatga kiradilar. Sabr qilaylik. Insof berib qolar axir. Sabrni ham chegarasi bor. Axir bu birinchi marta emas. Har safar yo'l mutasasiz. Sal pastroq gapir kechon. Oyim eshitib qolmasinlar. Isqiladilar keyin. Nima? Bilmaydilar deb o'ylaysizmi? Sizdan ham yaxshi bilarlar kerak bo'lsa. Faqat o'zlarini sezmaganlikka oladilar. Qo'y, aytmaylik. Yarash vagonimizcha mehmonga kelganday bo'lib turaman, 1-2 kunga. O'zi jiyanlarim jon to'g'organizdi. Tinchlik bo'lsin ish qilib dedim. Yo'q, unda tinchlik edi. Ko'rin turibdi. Faqat ichib obdiladi, keyin kelib so'radilar jiyanlaringni. Men o'zim ularga aytmasdan yuboribman-da. Erimdan beruxsat ish qildim. Shuning uchun jazoimni oldim. Alloh ham sabrli insonlarni yaxshi ko'rishini mendan ham ko'proq sen bilasan-ku, ukam. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam kim agar jahlini tiya olmasa, u bizdan emas deganlar. Ularni urib jahlingdan tushadigan bo'lsang, kim meni ur. Men aybdorman-ku. Ularga agar azor yetsa, men o'zimni kechira olmayman. Opa, siz jannatlarga kirishga loyiqsiz. Siz yig'latganlar hisobini Allohga topshirdim. Xudo o'zi kechirsin. Lekin men kechirmayman. Bir muslima ayolni eri hamisha ichib kelib urarkan. Bechora ayol oyog'ida tura olmaydigan bo'lib qopti. Lekin shunday ham kechalari nafil namozlarini kanda qilmasdan o'qib, Allohdan eriga hidoyat so'rabdi. Mana, hozir yaqinda eshitsam, haj safariga ketishibdi birga. Juda ahli yashadi. Inshaalloh shu kunlar bizga ham nasib qilib qolar. Inshaalloh. Shu nasihatlaringiz bilan insonni jahldan tushirasiz. Mayli. Oyim kasal bo'lganlar uchun ularga bildirmaslikka harakat qilamiz. Siz yaxshi ko'raman. Shu uchun o'zingizni asring. Men ham seni juda ham yaxshi ko'raman. Sen meni suyangan tog'imsan. Hali ham mendan xafamisan? Yo'q, sizdan xafamasman. Nimaga bunaqa xomush bo'lib o'tiribsan? Aka,
Nega? Uyimizda foiz yo'q. O'zing nimaga deb o'ylaysan? Uyda hech qaysimiz namoz o'qimaymiz. O'qish yo'lda tursin, hattoki xayolimizga ham kelmaydi. Bitta kenem namoz o'qirdilar. Ana, ularni ham haydab yubordingiz. Menga qara. Samira. Kimni haydab yuborishni? Kim uyga olib kirishni sendan so'ramayman, shundaymi? Sen o'zingni bilgin. Uyimizga keladigan bo'lsak, uyimizda hech kim bir-birini tushunmaydi. Muammo mana shunda. Men seni akangman. Lekin qo'lingdagi telefoning menda anziroq. Sutkasiga 20 soatlab internetda o'tirasan. Uxlayotgan paytingda ham xayoling telefoningda bo'ladi. Bilganingizni qiling. Aqlliman, aqlliman deb yuribsan ko'rdim. Qanaqa aqlliligingni. 2 daqiqa telefonda gaplashib, ishxonasiga borib o'tiribdi. Qattiqki bollarni. Pivo olib chiqib bergin, iltimos. Boshim yorilib ketadi, deyapti. Gap yo. Haliyam ishini qulflamasagan siladi. Assalomu alaykum. Allohdan qo'rqqan banda bandasidan qo'rqmaydi. Ishini ham qulflash shart emas. Gap yo, zo'r ekansizlar. Xullas. Bollarimni olib ketishga keldim. Faqat bolalarimmi? Bu nima deganingiz? Seni boshimga uraman. Onasi qayerda bo'lsa, bolalari ham o'sha yerda bo'lishi kerak. Men xohlagan narsam meniki bo'ladi. Sen namozlaringni o'qib, mana shu yerda bemalol senga hech kim xalaqit bermaydi. Bolalarga qaramaysan. Ertalabdan kechgacha namoz o'qib yuraverasan. Men bolalarimni o'zim katta qilib olaman. Tushundingmi? Nega bunaqa gaplarni gapiryapsiz? Xudodan qo'rqmaysizmi? Bilasan-ku, men hech kimdan qo'rqmayman. Men Aliyor akam bo'laman. Meni faqat pasportimda Aliyor deb yozilgan. Tushundingmi? Ko'chada meni hamma Aliyor deb biladi. Shuning uchun ham zo'r pul topaman, zo'r yashayman. Senga o'xshab, seni dadangga o'xshab o'tirmayman, tushundingmi? Namozni bahona qilib. Yig'ishtir, yig'ishtir, chaqir. Kiyintir. Mayli, keyin gaplashamiz. Uyg'ot. Sekinroq. Hozir uyg'otasiz, uxlashyapti. Ey. Ko'tarib bo'lsam olib ketaman men. Men siz qiynalishadi bolalar. Aksincha sen bilan qiynalyapti bolalar. Har kuni qizimiz yig'laydi. Sen bularni miyasini aynitgansan. Siz ertalab kelsangiz kuni bo'yi ular qanaqa qilib o'zini eplaydi? Meni haydab yuborganingizdan beri qizim har kuni yig'laydi. Yig'layversin. Yig'lasin, katta bo'lsa tushunadi. Keyin menga rahmat deydi. Tushundingmi? Menga o'g'il kerak, zurriyot kerak. Qizing o'zingga buyursin.
Çünkü miras korumu bir. Polvon, tur. Agar hozir jahlimi chiqarsang, bilasan-a nima bo'lishini. Shaharni oyoqqa turg'izaman. Turay, o'g'lim. Assalomu alaykum, dadajon. Keldingizmi? Bor, bor, chiqib turgin, gaplashib olaylik, iltimos. Bor, chiq. Bor. Dadajon, ishingni oching. Nega yop qo'ydingiz? Bor-e, o'ynagin. Açın. Kızım bilen köyün keltiği gün kel yaptı mı? Ede can hakkı mı? Ben bollarımı vermeyim ben. Hazır bana şu yerde ne mi bose boladı? Uzina barı bir cahaya tıkıp koyamayın. Maza kılıp oturasın. Ne mi bose yapmayla? Ben bollarımı sizge vermeyim ben. Oo, ben senge yakşılı çayt yapmam. Mana shu dadang, oying, urug' qaymoqlaring, qarindosh urug'laring, xolisanmi, hammasini olib borib tiqib qo'yaman. Meni kimligimni bilib olishadi. Tushundingmi? Dada. O, turdingmi bola? Turdingmi? Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Bermayman bolamni. Oyga ketmaymizmi? Yo'q. Ketmaymiz. Qayoqqa ketmaydi? O. Yok, vermeyemem. Halisem mi? Ayak kolini sindiremem hazır. Ver bir dakika balem mi? Koy var mıyım balem mi? Ne maksayacağım Mayla, yok. Vermeyemem. Beni balem bu. Keyifteligimden faydalanıp sen mi? Ha? Ver balem mi? Yok. Seni hazır şu yerde ne maksam kılemem. Yok. Ver balem mi? Ver. Bir. Hey. Alo Reki. Sen uzun basın. Sen araleşme. Bar kaç. 200 gram su yoklu ikisizi başkar yaptı. Kaçan ki uzun başkar kendi kelesiz. Hazır yürüyün. Siz bile taşlardı gelmişsiniz. 200 gramı sen bile dediğin içeride. Şunayım mı? Ben litre litre içemem. Estağfurullah deyim. Biz hayatta münaka şeytanın suyunu içmeyiz. Kaçan ki uzun bugün izle gelesiz. Yürüyün. Yürüyün. Meyakarı. Bir saatten keyin pencerenin ortada uzini korgin keli yaptı mı? Hop. Siz zorsuz. Fakat yürüyün. Meyakarı. Hop yürüyün yürüyün yürüyün. Kayak kop git yapsan. Lekin inşanma yapsan mı? İnşanma, inşanma. Tane yürütçü. Oye. Ha oğlum. Dadam har kuni nima ichadi? Bilmadim bolam, bilmadim. Shunaqa ekanda, bolalar. Ko'chada yurib hamma aybni o'zimga tashlab qo'yapsizlarmi? Oldin qanaqa edik? Ulfatchilik qilgandan keyin bir-birini qo'llamaydimi ko'chada? Menga qara, sen menga ko'chan qonunlarni o'rgatma. Sen o'rgangan ko'chan qonunlarni men yozganman. Ha. Qoyil, sen yozgansan, sen yozgansan. Aziz. Sana haberin bari diyor hamadan kore. Bu işi yine manmadı böyle. Ayet bu lagi. Şimdi koyunu fikri şerge kızılmaz. Al. Şimdi sile şereken sile de. Ne mi yendi? Ahır sen şersen ko. Bilasan ukam. Faqat bir narsada adashding. Sher o'zi ov qiladi. Agar ov o'xshamasa, o'zi aybdor bo'ladi.
sen uka. Olcanı noto'g'ri tanlading. Noto'g'ri ov qilding. Ovchi deganingiz yana bir gap esimga tushib ketdi. Yo ovchi bo'l, yo olja bo'l. Lekin hech qachon olcanı ovchiga olib borib beradigan it bo'lmagan. Baribir tushunmabsizlar. Men bilmagandim uni singlisiligini. Qattan bilaman. Uni ko'chaga chiqib, uyga borib, singlisini tanimaganmisan? Ko'rmaganmisan? Ko'rmaganman, bormaganman. Biror marta olib bormagan ham uyiga. Qattan bilaman buni. Menga ishonmayapsizlarmi? Uka, gap ishonchda emas. Bilasanmi, mana bitta yaxshi ko'rgan gapim bor. Hayotda har kimga ham ishonavermagin. Seni chanqog'ingni qoldirgan suv bir kun kelib seni cho'ktirishi ham mumkin. Ha, keyin yana bir gap. Sen bizdan xafa bo'lmagin. Mendan ham, Jafardan ham, Azizdan ham. Chunki bir narsani bilib qo'y. Seni burningni sinishiga mana shu o'zingni buzuq og'zing sababchi bo'ladi. Ana shunday. Hop. Mayli. Men u bilan o'zim yakka-yakka gaplashaman. Sizlar baribir tushunmadinglar. Balki u meni tushunar. O'lishga shoshilmagin. Sizlardan foyda bo'lmadi-yu. Bittin ham yonimda turmading-ku. San o'z og'ayningni singlisiga ko'zolaytiradigan iflossan. Javar tushunmayapsan, qattan bilaman uni. Tushunishni ham xohlamayman. Mayli. Men tushunish xohlamayman. So'rab ko'r kim tushunish xohlarkan. O'rta. Men hammasini tushuntirib beraman. Nimani tushuntirasan? Men tushunishni xohlamasam-chi? Aziz esingdami? O'sha kuni menga aytganding. Ana o'narigi mahalladagi Rufat. Nima qilsam qilaman degandi. Qo'lidan kelgani mana uni sotib olish bo'pti. Botir aka, Rufat orqamizdan odam qo'ygan. Bir haftada hammangni sharmanda qilaman. Urmayman, o'ldirmayman. Pichoq tiqmayman. Lekin hammangni sharmanda qilaman degandi. Mana rejasi amalga oshdi. Qo'ldan kelgani uni rejasi mana buni sotib olish ekan. Hozir necha yil o'tirsam ham, necha yil qamalib ketsam ham mana buni o'ldirmoqchiman. Hozir bir nima qilmasam bo'lmaydi. Aka, buni keragi yo'q. Agar meni eshitish xohlamasangiz, nimaga olib keldingiz? Bilasizmi, menga siz o'zingizni biznesingizni boshla degansiz. Biznesimni boshladim. Nechta inson bilan ko'rishdim. Birga ishladim. Lekin ularning ichida bitta menga ko'z olaytirgan odam meni aldagan odam. Siz o'zingizni sherigingiz ukangiz bo'lib chiqdi. Buni sotib olishgan. Sen bilmaysan haqiqat nimadaligini. Biz o'tgan hafta Nargi mahallada bir ikkita muammolarni tinchlatgandik. Bular meni umuman qiziqtirmaydi. Xohlaysanmi, mana bu itni hozir seni oldingda tiz cho'ktiraman. Mayit bo'ldimi hali? Sen o'zing aytmagansan, tanishtirmagansan. Qayerdan bilaman seningligini? Men qara. Ovozingni ochar. O'zing o'rgatgansan-u. Qaysi qizni ko'rsang, orqaga qaytmagin deb. Sen o'rgatgansan-u. Aytgansan-u. Esingdan chiqib qoldimi yoki? Mana. Sen aytganingni qildim.
Şimdi görmez misin ziniyliğini? Batır aka, bunu... O'zlaring biror narsa qilasizlarmi yoki o'zim bu narsa qilayman? Sotqan bo'lmasang, haligi Rufatga sotilmagan bo'lsang, Samiradan kechirim so'raysan. Tiz cho'kib, hozir hammani oldida. Bo'lmasa mana shu yerning o'zida ustinga benzin quyib yoqoramiz. Yo g'urur yoki haqiqat ekanda. Shunaqa. Xo'sh, qaysi birini tanlaysan? Menga qara Jamshid. Hozirgi vaziyatda seni g'ururing ham haqiqating ham bir tin. Sen g'urursiz odamning ishini qilding. Haqiqat haqida gapirishdan emas. Mana ehtimol Mani g'ururimsizlar. Lekin men sotqin emasman. Shuni bilib qo'ylaring. Sen ham bilib qo'y. Shumi qo'lingizdan kelgan tomosha? Kerak emas menga bunaqa tomoshalar. To'xta Samira. Meni singlimi ko'zlardan hech kim yosh oqizishga haqqi yo'q. Uni aql olmaydi ham. Shaharda bizdan zo'r yo'qligini ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Tushundingizmi Botir aka? Tur o'rningdan. Qana ko'taril. Yo'qol. Ishlaringni bilib qillaring. Nima qilsang ham bir haftaning ichida Rufatga sotilmaganingni isbotlagin. Hali isbotlayman, ko'rasanlar, afsuslanasanlar. O'sha iflosni. Menga qara. Biz orqamizdan odam qo'ymaganligini isbotlagin. Yo'qol. Nimaga qo'yib yubording? Nima bo'ldi? Nimaga qo'yib yubordinglar? Nima ketdi? Mayli, ketaversin. Botir aka, buni kuzating. 3-4 kun odam qo'ying. Rufatni oldiga boradimi yoki Rufatni odamlarini oldiga boradimi? Har bitta qadamini, telefonini, uyi, tanishlari, kim kirib chiqayotganini kuzating. Gaplashayotgan odamlarni hammasini surishtiring. Agar rostdan ham unga aloqasi bo'lmasa, uni behudaga ayblamaylik. Yo, bu bolani menimcha sotib olgan bo'lishi mumkin emas. Bu bola sotiladigan bola emas. Balkim tuhmat qilayotgandirmiz. Buni vaqt ko'rsatadi. Qani ketdik. Ketdik. Nega xapasan, okajon? Men xapa emasman. Nega undimni qodiribsan? Zerikdim. Uyimga tim kelyapti. Bu o'yinchoqlar kam, uyimizda rosa ko'p o'yinchoqlar bor edi. Qachon uyga ketamiz? Biz ketishimiz uchun dadam bilan oyim yarashish kerak edi. Unda yarashsa nima yarashmayapti? Biz ham mana ursa yarashamiz-ku. Ular bir-birini tushunishmaydi-da. Nega? Chunki oyim namoz o'qiydilar, dadam o'qimaydilar. Oyim namoz o'qisa-da dadamni jahllari chiqadi. Nimaga? Axir namoz o'qish yaxshi-ku. Tog'im doim aytadilar-ku, hamma namoz o'qish kerak deb. Bilmasam. Ke hozir mashina o'ynab turingli tog'amga aytaman, keyin yana o'yinchoqlar olib beradi. Bo'pti. Buğaltırımız kel. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Eshitamiz.
Boya taşkarıda gapirishga biroz noqulay bo'ldi. Mijozlar bor ekan. To'g'risi menga restoran deb aytishgandi qo'ng'iroq qilib. Botir aka bilan gaplashdim shekilli. Xo'p. Lekin ko'ngillarga kelmasin-u, men bunaqa joyda ishlamayman. Nima qilmaydi? Bunaqa joyda ishlolmayman demoqchiman. Siz qanaqa joyda ishlaysiz? Gaplashsang bo'lmaydimi bular bilan? Endi sizlarni. Haqiqatan bilaman. Sizlarni ko'nglingizga kelmasin-u. Birinchidan, ichkilik bor joyda ishlashni xohlamayman. Ikkinchidan, aniq, tabiiyki ko'rinib turibdi, bu yerda namoz o'qish sharoiti yo'q. Men o'zim namozxonman. Namoz o'qishga bizda ruxsat ham yo'q. Ruxsat yo'q. Necha pul topasan bir oyda o'zing. Bilasizmi, menimcha sizlarni daromad va hisob-kitobingizni qilish uchun kelgandim. Meni hisob-kitobim uchun emas. Senikini so'rayapman. O'zimizga yetarli 5-6 million topamiz. 20 million beraman. Hech kim hech qatta senga bunaqa pul bermaydi, tushundingmi? Ehtimol, balki. Gapni ko'paytirmaganda ish qilgin, bor, tushuntirgin. Ko'p gapirmagin. Yur, senga o'zim chiroyli qilib tushuntirib qo'yaman. Ol sumkangni. Ha, bo'pti, o'tir. O'tir. Xo'p. Qiziqda bular. Menga qara, ichkilik bor joyda ishlading nima, ichkilik yo'q joyda ishlading nima? Nima o'zgaradi? Sanga nima plus minus bor? Ha, qo'yavergin, bular shunaqada. Bilasizmi? Ichkilik bor joyda ishlaganimdan keyin tabiiyki, men o'zimga o'xshamagan odamlar bilan muloqot qilishga majbur bo'laman. Va o'zimni ishimni eplab qila olmasligim mumkin. Bu birinchidan. Sen o'zingga o'xshagan odamlar qanaqa bo'ladi? Yo, bu odam emasmi? Ko'ngingizga kelmasin-u? Ha. Men 5 vaqt namoz o'qiyman deb aytdim. Xo'p, o'zing uchun o'qiysan. Boshqa uchun o'qimaysan. O'qishga sharoit bor bo'lsa ishlamoqchiman. Boshqa joyda senga biz bergan pulni bera oladimi? Gap pulda emas. Pul o'z yo'liga, bilasizmi? Biz musulmonlar bu dunyoni, u dunyoni borligiga ishonamiz. Bu dunyo bilan u dunyoni bizga o'rgatma, o'zimiz yaxshi bilamiz. Bilsangiz juda yaxshi. Shuning uchun buni yana eslatish shart emas ekan. Xo'p. Biz bu dunyoda yashashimiz uchun pul to'playimiz. Bu dunyoyimiz uchun savob. Ikkalasini ham bu dunyoda to'plash kerak. Ko'proq pul to'playman deb savoblarni gunohlarga almashishni nima keragi bor? Xo'p, biz ham qo'ldan kelgancha ishlar qilyapmiz, savob qilyapmiz. Qiynalganlarga yordam beryapmiz. Juda ham ko'p odamlarga yordam beramiz. Shuni o'zi yetarli emasmi? Akajon, ihson, sadaqa bu yaxshi, savobli ishlar. Lekin bu foniy dunyodan o'tgandan keyin insondan birinchi navbatda dini qaysiligi, iymon haqida so'raydi. To'g'ri, hammamiz musulmonmiz deymiz. Keyin esa namoz so'raladi. Aliyor, men buni gapini eshittirolmayman. O'zing gaplashaver. Agar nimadir savol kerak bo'lsa, men tashqarida bo'laman. Mani o'zim aqlim o'zimga yetadi. Bizga aql kerak emas, bizga hisobchi kerak. Tushundingmi? Gaplashaylik, qani nima ekan? Kimdir yubormaganmi buni ish qilib bizga? Surishtir uni. Shuning uchun ham gapni boshidan aytgandim. Bu yerda ishlamayman deganim shuning uchun dedi. Sizlarni ham, o'zimni ham asabimni buzmasdan yaxshilikcha keta qolay. Yodimda. Namoz o'qish shunchalik har bitta odam uchun shart deb o'ylaysanmi? Bu farz. Farz amal qilinish kerak bo'lgan shartlardan hisoblanadi. Xo'p, o'qimasa nima bo'ladi? O'qimasizmi? O'qimasiz. O'qimasiz bu dunyoda ham, u dunyoda ham qiynalib qolsangizchi. Mayli. Yaxshi pul topyapmiz. Qiynalganlarga yordam beryapmiz. Lekin nechta namoz o'qiydiganlarni taniymiz. Hech kimga yordam bera olmay yuribdi-yu. Bilasizmi, rizqni Alloh beradi, umrni ham. Sizga berilgan rizqdan qanday foydalanish bu sizning ishingiz. Agar restoranimizga spirtli ichimliklar qo'ymasak, savdo bunaqa zo'r bo'lmaydi. Buni butun shahar biladi. Restoranimiz bir kunda yopilib ketishi mumkin. 80 ta odam bu yerdan oila oladi. Shuni to'g'ri tushungin. Biz taklif qilayotgan pulni hech kim hech qayerda bera olmaydi. Bilasizmi, bu yerga ish so'rab keladiganlar juda ham ko'p. Keyin uni ustiga men namoz o'qib, har kun 5 mahal tahorat qilib, joy namoz ko'tarib yurishga umuman vaqtim yo'q. Keling,
Bu yerde işlemesem hem sizge hisobchiligim yuzasidan bir hisob kitob qilib bersam. Sizge bir kunda 24 soat vaqt beriladi. Şu 24 soat vaqtdan o'rtacha 50 daqiqasini, hattoki 1 soat ham emas. Bor yo'q 50 daqiqasini ibodat qilib to'plagan savoblarimiz haqiqiy dunyoda asqa tushishi mumkin. Qolaversa, xohlasangiz, ehson qilasiz. Sizda o'sha imkoniyat bo'lsa. Lekin namoz o'qish uchun tan joningiz sog'. Nafas olyapsiz. Agar hozir namoz o'qiyman deb ishimdan ham, biznesimdan ham, hamma narsamdan ayrilsam, oilamni, bola chaqamni kim boqadi? Buni almisoqdan qolib ketgan gaplar tushunmayman. Almisoqdan qolgan gaplar deng. Mayli bo'lmasam, shu zamonga tegishli bo'lgan gaplarni aytaman. Bundan 4-5 yil oldin bir milliarder xasta bo'lib qoldi. Yurak xurujiga uchrab. Buni internetda o'qigandim. O'sha milliarderni kasalxonadagilar 24 soatga sun'iy kislorod beruvchi jihoz yo'lab qo'yishdi. Vaqt o'tib tuzalgan. Ketayotganda unga chek uzatishibdi. Kasalxonadan chiqib ketayotganda. Milliarder chekka qarab turib, ko'ziga yosh kelib yig'labdi. Odamlar hayron. Bu milliarder bo'lsa, chekka qarab nega yig'layapti? Doktor kelibdi-da. To'lashgan mablag'ingiz yo'qmi? To'g'risini aytavering. Buni biz sug'urta kompaniyasiga jo'natamiz, xullas sizga yordam beramiz desa, milliarder gapini to'xtatib, men milliarderman, to'lashgan mablag'im bor. Yig'lashimni boisi boshqa debdi. Sabab shunda ekanki, chekda 500 ming frank deb yozilgandi. 24 soat meni kislorod jihoziga ulaganingiz uchun 500 ming frank to'lashim kerak ekan. 78 yoshdaman. 78 yil havodan nafas oldim. Tekinga nafas olib ibodatim bilan to'lov qilmabman deb yig'lagan ekan. Bularni yaxshilab o'ylab ko'ring. Kimdir qiziqib ham o'tirmaydi. Kimdir qiziqib ko'radi. Dilingizga solgan narsani amalda qilib ko'ring. Masjidga boring. Namoz o'qiyotganlarga bir qarang, razm soling. Bilasizmi? Hech kimni namoz o'qima deb majburlay olmaysiz. Shu jumladan o'qi deb majburlash ham to'g'ri emas. Qalbingizda iymon bo'lsa, o'z xohishingiz bilan o'qiysiz. Bo'lmasa, foydasi yo'q. Menga shu paytgacha hech kim namoz shunchalik kerakli ekanligini, bunchalik hamma narsa muhimligini menga aytmagan ekan. Men hozir sizni eshitib hayron qoldim. Bo'lmasa men surishtiray qani. Kattalardan agar shunchalik zarur bo'lsa, men qiziqib o'ylab ko'raman. Men o'ylardimki, endi ehson qilamiz, jumaga chiqamiz. Endi qiynalganlarga yordam beramiz. Biz maza qilib pul topib, biznesimizni qilib, xohlaganimizni qilib yurishimiz kerak deb o'ylardim. Yo'q, men to'g'risini aytaman. Menga hech kim bunaqa narsani gapirib o'tmagan. To'g'ri tushuning. Yana bir gap. Sizning ismingiz nima edi? Aliyor. Meni hamma biladi shaharda. Tanimaysizmi? Bilaman. Sizni o'zingizni og'zingizdan eshitmoqchi edim. Aliyor. Ismingizni eshitganimda yo'q. Dunyo qarashingiz, tushunchangiz haqida taxmin qilgandim. Xo'p, nima qildi meni ismi sharifimga? Sizning ismingiz Aliyor emas, Olloyor. Qayerdan bilasiz? Meni pasportimni kseri kopiyasi internetda tarqalganini ko'rdingizmi? Yo'q. Yo'q, tamojnida tanishingiz bormi? Yoki pasportning stolida tanishlaringiz bormi? Buni bilish uchun juda ham ilmli bo'lish yoki tanish bilish ko'p bo'lish shart emas. Olloyor aka, siz biroz oldin menga almisoqdan qolgan gaplar dedingiz. Siz va biz musulmonmiz. Bilasizmi qachondan beri? Almisoqdan beri. Almisoqda yaratgan hamma ruhlarni yig'ib ahd olgan. Va'dasini olgan. Senga ibodat qilamiz, senga xiyonat qilmaymiz deb. Biz o'shandan beri musulmonmiz. Ilmlilardan so'rasiz, bahurja aytib berishadi. Bilasizmi, men buni o'ylab olishim uchun vaqt kerak. Meni to'g'ri tushuning. Sizga yigitlarimiz aloqaga chiqishadi. Agar xohlasangiz 2-3 kunda men bilan bog'laning. Men o'ylab ko'rib sizga javobni aytaman. Menga agar yordam bersangiz ham yaxshi bo'lardi.
buğaltırsız ki doğru mu? Hamına sana hesap kitabını kılıp aitsiz. Belki içimli sizem yakşı biznes kılışının imkanı vardır. Bulanı soruşturayım. Men pul tükemen. Pulum var. Rakamsız da var. Kongurak kılayım. Eğer siz eğitirken yol rastlanam doğru yol bulsa, siz gömet. Baş üstüge. Salamet bulayım. Ho, sağ bulayım. Ha. Namaz, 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 namaz. Hamma ishni eplayapman. O'zimga kuch to'playapman. Bitta yomon kamchiligim namoz o'qimayapman. Ichmay chekmay yurgan bilan, onam ko'nglin olgan bilan, otam rozi qilgan bilan namoz o'qimayapman. Vaqtim yo'qmi? Yo'q. Vaqtim bor. Ko'cha kuyda yurgun bedor. Bir aybimdan qilmayman or. Namoz o'qmayapman. Aqlliman men o'zimcha. Yaqinlarim yuz ko'zicha joy namozda biror kecha namoz o'qmayapman. Dunyo yumushlari bilan miyam, qo'l oyog'im band. Da'vatlarni qilmay pisand. Namoz o'qmayapman. Shuncha bergan va'dam qana. Men ham musulmonmanmi? Tarbiyalab jonu tanni namoz o'qimayapman. Kecha kunduz chopaman. Sahar chopib pul topaman, shahar chopib yo'l topaman. Namoz o'qimayapman. Ustozlar der Abdul Ahad. Qiling 5 mahal ibodat, bo'la olmayin elga ibrat. Namoz o'qimayapman. Hamma ishni eplayapman. O'zimga kuch to'playapman. Bitta yomon kamchiligim namoz o'qimayapman. O, men senga buyuryapman. Tushunyapsanmi? Aka, men uchun Allohning buyrug'i bandasining buyrug'idan muhimroq. Xolasiz shu. Kuttursiz yo beraman. Bo'lmasa o'z bilasiz. Siz ham namoz o'qisiz bo'lardi, balki bu sizga ishoradir. Bitta narsani esingizdan chiqarmang. Zo'r faqat tepada bo'ladi. Ko'rdim-da. Namoz o'qish shunchalik har bitta odam uchun shart deb o'ylaysanmi? Bu farz. Hadicha. Yürü, uyga qaytaylik. Men butunlay o'zgardim. Hammasini tushundim. Ichni ham tashadim. Bu birinchi marta emas. Oldin ham ichni tashlagandingiz. Ba'zan bir haftaga, ba'zan bir kunga. Bu safar bir umrga tashladim. Men hattoki namoz o'qishni o'rganmoqchiman. Qo'y, kerak qilmang. Doim shu o'qigan namozlarimni gapirib ustimdan kulasiz. Balki yetar endi. Men senga rostini aytayapman. Siz o'zgarmaysiz. Siz o'zgargan taqdiringizda ham men qaytib borganim bilan hammasi o'zingizga tushib ketmaydi. Bolalarimiz o'yinchoqlarning orasida ichkilik shishalarini o'ynab yurishganini ko'rdim. Bu ularga juda ham yomon ta'sir qiladi. O'sha kuni birinchi marta o'g'limizga tarsaki tushirdim.
bilasizmi nima uchun? Hovlida sigaret qoldig'ini topib, og'ziga solib o'ynayotgandi. Bu bizning uyimizdagi muhit. Bizdagi shart-sharoit shunaqa. Lekin men bolalarimni bu muhitda katta bo'lishini xohlamayman. Aytsam tilim kuyadi, aytmasam dilim. Ertaga buladan qanaqa farzandda katta bo'lishi mumkin? Sizga o'xshab ko'chada ichib, kayfini qilib yuradiganmi? Yo, qizimiz Oyjonga o'xshagan. Adajon bilan bitta stolda o'tirib, shaytonning suvini ichadigan ayol bo'ladimi? To'g'ri, bularni gapirmasligim kerak. Lekin farzandlarimning kelajagini o'ylasam, gapirishga majburman. Kelin sifatida, xotin sifatida bularni gapirganim noto'g'ridir sizga. Lekin men farzandlarim uchun onaman. Ona sifatida bularni gapirmasam bo'lmaydi. Sizni vaqtinchalik o'zgarganingizga ham ishona olmayman. Bolalarimni ham u yerda katta bo'lishini xohlamayman. Uzr. Hadicha. Firdavs. Sen o'g'il bo'lasan, opangga tushuntirgin. Men o'zgarganman. İçişini tashladım, çekişini tashladım. Namoz o'qishni o'rganmoqchiman. Opa menga ishonmayapti, endi orqaga yo'l yo'q. Nima qilishim kerak? Vaqtni orqaga qaytara olmayman-ku. Kechirim so'rayapman. Nimaga ishonmayapti? Aytgan tushuntirgin. Ajrashib ketmaydi-ku endi men bilan, to'g'rimi? Bilasizmi nimaga ishonmaydilar? Iymoni sust odamga ishonchim kuchli bo'lmaydi. Shunaqa degan. Men senga yana aytayapman. Men hammasini tashladim. Xohishoninglar, xohishonmanglar. Endi buning ahamiyati yo'q. Sizdan bir iltimosim bor. Bizni tinch qo'ying. Chiqib keting. Ko'rib turibsiz. Opam sizdan to'y keldi. Onam kasalxonadan kelmasardan chiqib keting. Siz qilayotgan bu ishlardan onam xasta bo'ldilar. Sizni ko'rsalar yana asabiylashadilar. Men sizlarni tushundim. Bir kun kelib meni ham tushunarsizlar. Nafsu kibr, dil hasrat dog, hidoyatga qaytar meni. O'zing meni qutqar Alloh, ibodatga qaytar meni. Shayton tinmay yo'qlagan choh, dilda o'chsa umid chiroq, iymonim dars ketsa cho'loq, diyonatga qaytar meni. O'zga yurtni vatan desam, jon do'stlarim dushman desam, asli kimligim unutsam, saodatga qaytar meni. Tinglamay ko'ngil arzini, eslamay do'stlar qarzini, unutsam vafo darsini, oqibatga qaytar meni. Botib qolsam jaholatga, til erk berib ko'p g'iybatga, uchramayin falokatga adolatga qaytar meni. Yig'layman ming pushaymonda, umrim o'tmasin arvonda, g'ayridinlik bu yomonda, saodatga qaytar meni. O'zga insonga aylansam, yolg'on dunyoga boylansam, bedavo dardga chalinsam, shafoatga qaytar meni. Arzonlarga sotib jonni, yolg'on bilan bulg'ab qonni, tan olmasam din iymonni, zakovatga qaytar meni. Qochmasam harom xarishdan, dilxonam etmay sarishta, uyimdan qochsa farishta, barokatga qaytar meni.
vafo deb yonib kuysam, sening ishqing yolg'on yo'ysam, sevgiga ishonmay qo'ysam, muhabbatga qaytib meni. Ranjitib qo'ysam otamni, holin so'ralmay onamni, o'ylamay qo'ysam bolamni, saxovatga qaytar meni. Yaxshilarni ko'zin cho'qib, bo'lar bo'lmas yolg'on to'qib qaddim kirsam, eldan chiqib jamiyatga qaytar meni. Berilib ketsam g'ibatga, hurmat qaytarmay hurmatga, boshim ursam g'urbatga, oriyatga qaytar meni. Hasadsiz nafas olmasam, bilganimdan hech qolmasam, ilmimga amal qilmasam, ma'rifatga qaytar meni. Goh uchsam ayol makriga, vaqt topmay sening zikringa, muhtojman sening mehringa, halovatga qaytar meni. Qo'lla yo Rab bandam degin, oshiq qalbimni tushungin, ahadni sen qutultirgin, shijoatga qaytar meni. Gar unutsam asli naslim, sendan o'zga yo'qdir do'stim, noshukurlik bo'lsa kasbim, qanoatga qaytar meni. Kanda qilsam namoz ro'zam, tonar bo'lsam Qur'ondan ham, seni ham tan olmay qo'ysam, saodatga qaytar meni. Artayin men dildan zangni, qiyomatga kutib bongni, ahaddai ojiz bandangni, haqiqatga qaytar meni. Nafsu kibr, dil hasratdoh, hidoyatga qaytar meni. O'zing meni qutqar Alloh, ibodatga qaytar meni. Keling aka. Yaxshimisiz? Xizmat. Namoz o'qish haqidagi kitoblar hammasi shularmi? Ha, shular. Bularni hammasini mavzusi bir xildi. Nima, hammasini olmoqchimisiz? Ha, beravering. Uydagilarga ham bermoqchiman. O'rganmoqchiman. Ha. Ixlosingiz meni hayron qoldirdi. Nimaga, bunchalik ixlos qiladiganlar yo'qmi? Boshqa. Bilasizmi? Ko'rinishingizdan namoz o'qiydigan odamga o'xshamaysiz. Keling. Shu kitoblar bizning do'kondan sizga hadya bo'la qolsin. Ixlosingizning kuchliligi uchun. Yo, nimaga? Sotib olaman uka. Endi birinchi marta namoz o'qish uchun kitob olyapman. Shunga tekinga olmay. Keyin odamni ko'rinishiga qarab baho berib bo'lmaydi uka. Ha. Kim ichida nima borligini faqat Allohning o'zi biladi. Keyin joy namoz ham olmoqchi edim. Shunga sizlarda bora, shundan ha. Ha, bu tarzda bemalol ko'rishingiz mumkin. Mana aka. Xohlaganingizni olib olishingiz mumkin. Yana bu yoqlarda ham bor. Hammasi ham yaxshi ekan. Mayli, 2 ta 3 ta o'zingiz bilib beravering. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, rahmat. Do'stim, o'sha kuni namozxon deb o'sha kuni ustingdan kulganim uchun xafa bo'lmagin, iltimos. Yo'q. Bu xafa bo'ladigan gap emas. Men aksincha faxrlanaman. Meni kimdir namozxon desa. Mana insof bergani rost bo'lsin. Sen ham qara, namozxonlar safiga qo'shilding. Bundan juda ham xursandman, do'stim. Sog' bo'lgin. Qara, namoz vaqti ham bo'lib qopti. Qaragin, qanday chiroyli masjid. Yur, namozni masjidda o'qiymiz. Ha, ketdik. Xufto namozini payti ham bo'ldi. Allah Allah Allah
ketmen kamrazımdan, kıblege payandazımdan. Canım bilen çıkar bilseniz, ayırmen cay namazımdan. Yürek secde bilen dirik, ibadette yoktur hadik. Kullarımge tem haşirik, ayırmen cay namazımdan. Onam geham aytma sözüm, tümler unge aytım özüm. Cennetlerge ilter yolum, ayırmen cay namazımdan. Ayırmen cay namazımdan, cay namazımdan, cay namazımdan. Cay namazından, ayırmayın cay namazından.